Bugungi globallashuv zamonida davlatlar taraqqiyotining asosini ilm va innovatsion tadqiqotlarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Ilmga rag'bat, ilm ahliga yuksak e'tibor bo'lsa, o'sha yurt ravnaq topib, iqtisodi barqaror, siyosati ustuvor bo'lib bormoqda. Bugun yurtimizning har bir sohasida bo'layotgan tom ma'nodagi o'zgarishlar, iqtisodiy yuksalish dunyoning rivojlangan davlatlari qatoridan munosib o'rin egallash uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, keyingi yillarda barcha sohalarda bo'lgani kabi ilm-fan ham yangi bosqichga ko'tarilib, yuksalish tomon yuz burdi. Xususan 2016 yil prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan ilk bor prezident va akademiklar o'rtasida ochiq muloqot tashkil qilinib, yuzma-yuz suhbat uyushtirildi. Aynan mana shu kundan e'tiboran akademiklar timsolida ilmga, ilm ahliga bo'lgan ijobiy o'zgarishlar bo'y ko'rsata boshladi. Shu kundan e'tiboran chetda qolayotgan O'zbekiston Fanlar Akademiyasi qayta tiklanish, yangilanish sari dadil odimlay boshladi. Fanlar Akademiyasini tashkil topganiga yaqinda 80 yil to'ladi. Biz ana shu bir katta bayramimizning bo'zag'asida turibmiz. 1943 yilda urushni ayni o'rtasiga kelgan bir mahalda mana shu bizning dargohimiz tashkil topgan. O'tgan 80 yil davomida Fanlar Akademiyasi rivojlanish, kengayish, ba'zan bo'lsa torayish turli-turli etaplarni o'zini boshidan kechirdi. Buni tarkibida shu ilm fanni deyarli barcha sohasida shug'ullanadigan institutlar bo'lgan davrlar ham bo'ldi. Ba'zan ularning bir qismi chiqib ketdi. Mana masalan aytaylik bir mahalla tibbiyot bo'yicha bir qancha institutimiz bor edi. Yer haqidagi fanlar, suv muammolar bo'yicha shug'ullanadigan fanlar bo'yicha bir qator institutlarimiz bor edi. Ular muayyan bir vaqt ishlagan bo'lsa, keyin ularning tarkibidan chiqib ketdi. Lekin eng toraygan, kamaygan vaqtlardan bittasi bundan shu bir oxirgi 2010-15 yilda atrofida ancha muncha kamayish ro'y berdiki, shu darajada institutlarimizni ko'p qismi turli vazirlik va idoralarning tarkibiga o'tib ketishi natijasida bir 12 ga yaqin ilmiy tadqiqot muassasasi Fanlar Akademiyasining tarkibida qoldi. Shunday vaqtlar bo'lganki, bir 40 ga yaqin shunday institutlar akademik tarkibda ishlagan. Yaxshi hamki, olimlarimizni, vatanimizni, ilm fanimizni baxtiga mana shu 5 yillar oldin akademik tizimida tubdan katta islohot amalga oshirildi. Bu albatta bu islohotlarni amalga oshirilishiga juda katta yurtboshimizni muhtaram Shavkat Miromonovichning sa'yi harakatlari, ularni olimlarga, ilm fanga bo'lgan e'tiborlari sabab bo'ldi. Bizni o'sha boshqa tashkilotga o'tib ketgan ilmiy tadqiqot institutlarimiz asta-sekin akademiyaning tarkibiga qaytib kela boshladi. Albatta, bularni tiklashdan tashqari samarali ilmiy faoliyat olib borish uchun kerak bo'ladigan hamma chora-tadbirlar amalga oshirildi. Men nima nazarda tutyapman? Demak, shu ilm fanni olib borish uchun, muvaffaqiyatli olib borish uchun talab qilinadigan muayyan bir jahon miqyosida talablar bor. Avvalambor mana aytaylik, ilmiy asbob, zamonaviy ilmiy asbob-uskuna bo'lish kerak. Shu ilmiy asbob-uskuna tadqiqot olib boradigan kadrlar, salohiyatli olimlar bo'lish kerak. O'ziga yarasha o'sha davlat tomonidan moliyalashtirish manbasi aniqlangan bo'lish kerak. Ana shu narsalarni hammasini tushungan holda mamlakatimiz rahbariyati shularni hammasini qaytadan tikladi desak ham bo'ladi. Mana aytaylik, Fanlar Akademiyasining misolida faqatgina zamonaviy ilmiy asbob-uskuna olish uchun 23 million AQSh dollari miqdorida bundan 4 yil oldin mablag' ajratildi. Ana shu mablag'dan foydalangan holda mana hozirgacha shu dastur davom etyapti. Biz eng zamonaviy rusumdagi xorijga chiqarilgan ilmiy asbob-uskunalarni xarid qilib, albatta buni xarid qilish topshirig'i innovatsion rivojlanish vazirligiga topshirilgan edi. Hamkorlikda ana shu vazirlik bilan birgalikda
mana shu ilmiy asoslarni hozir biz sotib olyapmiz. Biz ta'lim sohasida har qanday tashqi davlatlar bilan, chet davlatlar bilan raqobatdosh bo'la olamiz. Mana shuning natijasida mana hozir respublikamizda juda katta ko'tarinkilik bilan ishlar olib borilyapti. Bularda masalan biz aytaylik mana shu akademiklarni ilmiy muassasalarini birinchi galda yaxshi asbob anjomlar bilan ta'minlash kerak edi. Ikkinchidan bularni hammasini chet ellar markazlari, ilmiy amaliy markazlar bilan bog'lash kerak edi. Olimlarimizni ular bilan aloqalarni mustahkamlash kerak edi. Birinchi galda mana shu narsalarga e'tibor berildi. Mana shuning natijasida mana hozir o'shkul birinchi kunlardan boshlab akademiklarning oyligini gonorar deymiz, o'sha akademik bilan oyliklarni birdaniga 4-5 barobar oshirdilar. Bu juda katta stimul edi olimlarimiz ishlashiga sharoitlar. Undan tashqari ularda hammasini turmush sharoitlarini o'rganib yordam berdilar ularni yaxshilashga. Chunki turmush sharoiti yaxshi bo'lsa, bu tomondan xotirjam bo'lsagina olim bir yaxshi ish qila oladi. Shuning uchun ularga katta e'tibor berib, ularni turmush sharoitlarini yaxshiladilar. Undan tashqari bu akademiklarimizga hozir hamma biladi shu sog'liqlarini yaxshilash uchun har yili yaxshi sanatoriyalarga, kurortlarga hukumat hisobidan ikkitadan har biriga yo'llanma beradigan qildiki, bu mana Sochiga borishyapti, Yaltaga boryapti olimlarimiz, mana O'zbekiston eng yaxshi sanatoriyalarga borib, bir jub bo'lib borishni dam olib kelishyapti. Undan tashqari mana hukumatimiz poliklinikasida davolanishadi, ikki martadan kelib dam olib ketishlari mumkin. Bularning hammasi mana shu insonni ulug'lash, qadrini ko'tarish degan nimalarga to'g'ri keladi. Mana endi shundan tashqari endi mana hozir bizda akademiklarga shunday nima sharoitlar qilib qo'ydiki, siz birorta bir yangi g'oya yoki birorta bir ish qilaman desangiz, kelib bizga ayting. Biz mana innovatsiya vazirligi tashkil qilib qo'ydik, shular orqali hamma sharoit qilib beramiz deb. Shuning natijasida hozir ko'pgina olimlarimiz mana shu innovatsiya vazirligi tomonidan ta'minlangan yangi laboratoriyalar ochishyapti. Yangi bir ishlanmalar qilinyapti. Buning natijasida mana shunday ko'tarinkilikni sezyapmiz. Darhaqiqat, bugun ilmga intilgan odam e'tibordan chetda qolmaydi. Falsafa doktori ilmiy unvoniga ega bo'lib, barcha talablarni bajarayotgan olimlarning oylik maoshiga 30%, fan doktori ilmiy darajasiga ega olimlarning maoshiga 60%gacha ustama berilayotgani hech kimga sir emas. Albatta, bu kabi o'zgarishlar samarasi o'laroq O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi xodimlarining soni 5125 nafarga yetdi. Shulardan 2250 nafari ilmiy xodim bo'lib, 66 nafari akademik, 408 nafari fan doktori, 770 nafari esa falsafa doktori. Albatta, mazkur raqamlar bundan bir necha yillar avval tugash arafasiga kelib qolgan Fanlar Akademiyasi uchun juda katta ijobiy o'zgarishdir. Shu yoshlarga sharoit yaratib berilyapti. Qanday? Mana aytaylik, ular tadqiqotni jahon miqyosida olib boraman deydigan bo'lsa yoki ulardan o'rganaman deydigan bo'lsa, shunday sharoitlar yaratdi. Mana ikkita misol aytish mumkin bu bo'yicha. Ular shu chetda ishlaydigan bir hamkasbini yo bo'lmasam o'zini qizdirgan bir ilmiy daryoqni topadi-da, bu ilmiy tadqiqot muassasasi bo'ladimi, bu oliy ta'lim muassasasi bo'ladimi chetdagi. Ana o'sha yerga borishi uchun birinchisi innovatsiya rivojlanish vazirligini jamg'arma si haligi mablag'ini hisobiga ana shunday dastur, muayyan bir dastur asosida muntazam ravishda har yili shu berilgan buyurtmalar asosida nimalar ilmiy safarlar, bu tajriba bo'lishi mumkin, bu qisqa muddatli 3 oydan 6 oygacha bo'lgan zamonaviy ilmiy asbob-uskunalarda ishlashni o'rganish bo'lishi mumkin. Ana shunday turdagi komandorlar tashkil etilmoqda. Ikkinchisi mana el-yurt umidi. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Bu ham juda ham katta bir dastur. Faqatgina talablardan bittasi zamonaviy haligi tillarni, chet el tillarini bilish talab etiladi. Shu tilni biladigan yosh bo'ladigan bo'lsa, demak bemalol o'sha chetga borib turib ishlab kelishi mumkin. Bu mana bularni bilgan holda va
Bundan taşkarı asosiy omillardan, sabablardan bittasi bu albatta bu iqtisodiy tomoni. Agarda o'sha ishlayotgan joyda berilayotgan o'sha maoshning miqdori qiziqtiradigan detalli darajada bo'ladigan bo'lsa, o'sha ishga boradigan odam o'sha qarab intiladi mana. Keyingi mahalda siramaski bir necha marta olimlarni maoshlari jumladan olimlar deganimda albatta yosh olimlar hammasi bitta tizim, bitta bir-biriga bog'langan. Ularni ham oyliklarini hammasi miqdori oshdi. Nafaqatgina oshdi, balkim aytaylik yana shu ilmiy faoliyatga jalb qilishni yanada rag'batlantirish maqsadida shu ilmiy darajaga ega bo'lgan olimlarimizga ustama haq belgilandi. 22 yil davomida bo'lmagan, undan 4 yil oldin Fanlar Akademiyasidan haqiqiy a'zolik saylovi o'tkazildi. Bu siramas, hammamiz yaxshi bilamiz. Uzoq tanaffusdan keyin ana shunda akademiklarga muayyan bir imtiyozlar berildi. Iqtisodiy rivojlanish dunyoning yetakchi davlatlari qatoriga chiqish uchun ilmni taraqqiy ettirishdan boshqa yo'l yo'q ekanligi bugun hech kimga sir emas. Aynan shu maqsadda Fanlar Akademiyasiga bo'lgan e'tibor kuchaytirildi. Moddiy texnik bazasi sohaviy tarzda bosqichma-bosqich rivojlantirilmoqda. Sohaning har bir bo'limi va yo'nalishida olib borilayotgan ishlar ko'lami keng, miqyosi cheksizdir. Bugungi kunda hurmatli prezidentimiz tarafidan Qoraqalpog'istonlik olimlarga ilmga degan e'tibor juda yuqori bo'lib turibdi. Men bir-ikki misolda aytib ketuvdi, ma'qul ko'rib turman. Masalan, meniki 2016 yili Qoraqalpog'istonda tek qana ilmiy daraja beruvchi ilmiy kengashlarning soni 2 bo'lgan bo'lsa, endi bugungi kunga kelib, ularning soni 9 ga yetdi. Bul ya'ni meniki Qoraqalpog'istonlik olimlarning ilm bilan shug'ullanib atgan yoshlarning meniki ilmiy minnatlarining jumog'in Qoraqalpog'istonning o'zinda meniki o'sha ilmiy daraja beruvchi ilmiy kengashlarda qo'rg'ab meniki ilmiy daraja oluvga imkoniyat beradi. Hurmatli prezidentimiz tarafidan o'sha yana bir bizlarga yaratilib berib atgan imkoniyatlardan meniki Qoraqalpog'iston bo'limi, ya'ni O'zbekiston Milliy Akademiyasining Qoraqalpog'iston bo'limini meniki keyingi 2023 yil uchun invest programmaga kiritilib qurilish iri o'nglov jumlasini olib borish uchun 20 milliardga shamolas qarz ajratilib atibdi. Bundan tashqari meniki hozirgi kunda qaror loyihasi tayyorlanib atibdi, ya'ni Qoraqalpog'istonda meniki bizning olimlarimiz tarafidan o'rganilib, usungi shakamga tabilgan arxeologiyalik ko'rgazmalarning arxeologiya muzeyini shulkimlashtiruv bo'yicha meniki bugungi kunda meniki hukumatimiz tarafidan prezident administratsiyasi tarafidan meniki qo'llab-quvvatlov bo'lib atibdi. Yaqin kunlarda Qoraqalpog'istonlik olimlar tarafidan topilgan har xil arxeologiyalik meniki materiallarning meniki arxeologiya muzeyi shulkimlashtiriladi. Bundan tashqari hurmatli prezidentimiz tarafidan olimlarimizga bir nechta imkoniyatlar yaratib berilgan. Meniki O'zbekiston Respublikasi innovatsiya vazirligining hozir meniki Qoraqalpog'istonda meniki ilmiy texnikalik kengesi deydi, bo'lmasa naushniy texnikiy savet deydi. Meniki Qoraqalpog'istonning o'ziga berildi. Бул нені аңлатады? Бул буйырдан көрініп тұрып, яғни бұл кеңес Қарылпақстанның өзінде болғалығы Қарылпақстанлы алымлардың әр қилы лайықаларды жазудағы бұрынғы душар болатығын қиыншылықларының қамесі алып тасланды. Яғни менеке қалеген лайыққа біздің Қарылпақстанның өзінде көріп шығылады, қам өздерімізде тасиқланса менеке қаржыландырылып, яғни ілми минетлер әмелге асырыла береді. Olimning to'lqinlanib aytayotgan so'zlariga nazar solar ekansiz, akademiya tizimida olib borilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlarning hammasi inson qadri, uning mashaqqatlarini yengillatishga xizmat qilayotganiga guvoh bo'lasiz. Undan tashqari olib borilayotgan islohotlar faqat markazdagina emas, yurtimizning barcha go'shasida, har bir jabhasida yo'lga qo'yilgan. 2017-2022 yillarda Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi va iqtisodiyot turli sohalarga berib yuborilgan qator ilmiy muassasalar akademiya tizimiga qaytarilishi natijasida bir qancha yangi ilmiy tadqiqot institutlari tashkil etilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining ilmiy muassasalari soni 20 tadan 35 taga yetkazildi. 20-yil yilda yana bitta qaror qabul qilindi, u matematika fani va ta'limini rivojlantirishga bag'ishlangan ikkita qaror qabul qilindi. Va shu ikkita qaror olib qaraganda bizni faoliyatimizni tubdan o'zgartirib,
keskin imkoniyatlarimizni oshirdi. Endi imkoniyatlarni sanab beradigan bo'lsak, birinchidan bizni o'sha yangi mana binoga ko'chishimiz, yangi bino qurib berilishi va bu bino innovatsion bino. Prezidentimiz o'zlari aytganda innovatsion bino, ya'ni bugungi zamonga to'la javob beradigan bino. Men chet elni ko'plab davlatlarda ilmiy safarda bo'lganman. Mana Cambridge, Germaniyaning bir nechta rivojlangan nimalariga markazlarda ilmiy ishlar qilganman borib, yoki Italiya, Shvetsiyara ko'p davlatlarda bo'lganman va ulardagi ilmiy sharoitni ko'rganmanda. O'sha ilmiy sharoitlarni ko'rib, hozir o'zimiznik bilan bugungi kundagi biznik bilan taqqoslasak, biz ulardan nam sharoitlarimiz hozir yaxshi. Chunki bizda yaqinda qurilgan bino bo'lganligi uchun hamma sharoitlarimiz zamonaviy, hammasi qilingan. Undan tashqari bizning institutimizni viloyatlarda ham demak bo'linmalar ochildi. 5 ta bo'linmamiz bor hozir. Viloyatlarda mana Buxoro, Samarqand, Urganch, Qoraqalpog'da, Namanganda bo'linmalarimiz bor va bo'linmalar nomiga emas, har bir bo'linmamizda 10 tadan shtat berilgan va 10 ta shtat yerda ishlayotgan olimlarimiz endi butun o'sha viloyatlardagi yoshlarni fanga qiziqtirib, matematikaga qiziqtirib, demak bu universitetni bitirgan talaba bu faqat o'qituvchi bo'ladi emas, u ilmiy xodim ham bo'lishi mumkinligini va u ilmiy xodimga ilmiy ishlar qilish uchun qanaqa yo'lni bosib o'tish kerakligini o'shularni misolida ko'ryapti hozir yoshlarimiz. Shuning uchun hozir talabam juda ko'p, yoshlarimiz juda ko'p kelyapti hozir bizda. O'sha doktoranturalarga juda talab ko'p. Va mana himoyalar qilish uchun ham bizga o'sha kengashimizga mustaqillik nimasi berilgan. Ya'ni bizni kengashda himoya qilgan yoshlar dissertatsiyani himoya qilgandan keyin 5 ish kun ichida diplomni oladi. Institutimizdan diplom beriladi. Ya'ni Oliy ta'lim komissiyasiga borib, yana 1 oy, 2 oy hali qaytadan nimadan tekshiruvdan o'tilmaydi bu ishlar. Ya'ni bizni o'sha kengash tavsiya qilgan ish darov demak diplom beriladi. Bu narsalarni biz chet elda ko'rib havas qilib yurardik. Men o'zim Ispaniyani bitta kengashda a'zo bo'lib ishlaganman. O'shanda o'sha dissertatsiya himoyasi va diplomni olish jarayonini ko'rib, juda sodda ekanligini ko'rib hayron qolgandimki, qachon bizga ham shu darajaga yetib kelgan? Bizga ham shu darajaga keldi. Aytmoqchimanki, bu yoshlarga, mana bu fanga kirib kelayotgan yoshlarga birinchi berilayotgan katta imkoniyat bo'ldi. Endi yana bir imkoniyatlarni sanab aytmoqchimanki, mana prezidentimizning o'sha tashabbuslari bilan bizni institutimizda jamg'arma tashkil qilingan. Bu jamg'arma yoshlarni, talabalardan boshlab hamma yoshlarimizga ilmiy ishlashni boshlashi uchun pullar ajratish, chet elga chiqib kelish uchun pullar ajratish va hattoki chet eldan olimlarni bizga chaqirish uchun ham o'sha jamg'armadan pul ajratishimiz mumkin. Mana shu 30 yillik faoliyatimda birinchi marta bunaqa imkoniyatni ko'ryapman. Biz chet ellarda ko'p chiqqanmiz, ko'p bor kelganmiz, lekin birortasida O'zbekistonning puli bilan chiqmaganman. Doim chet elni grantini olib, o'sha bilan borardim. Ana bugun masalan, agar xohlasam O'zbekistonni puli bilan chiqib kelishim mumkin. Yoki xohlasam chet eldan olimni o'zi masalan biz bilan hamkorlik qilgan olimlarni, saavtorlarimizni chaqirishim mumkin O'zbekistonni puli bilan. Bunaqa imkoniyatlar endi mana nimaga berildi. Undan tashqari mana internet, mana kompyuter texnologiyalari, adabiyotlar hammasiga bizga 100% sharoitlar yaratib berildi. Bu oxirgi mana shu 5-6 yilda bo'lgan mana bu imkoniyatlar bu bizni orzumizdagidan ham oshib ketdi desa bo'ladi. Darhaqiqat, sohaga qaratilayotgan e'tibor, yaratilayotgan imkoniyatlar salmog'i yuqori. Xususan, matematika sohasini rivojlantirish uchun zamonaviy bino qad rostladi. Albatta, bunday imkoniyatlar kishida o'z ishiga mehr uyg'otish barobarida uning mas'uliyat bilan ishlashiga zamin hozirlaydi. Ana shuning samarasi o'laroq, bugun mazkur institutda 4 nafari Jahon Fanlar Akademiyasi akademigi, 4 nafari TVASning yosh olimlar bo'limi a'zosi. Shuningdek, matematiklarimiz Springer Nature Top Author va Scopus Award tanlovida Top Researcher in Natural Sciences, ya'ni tabiiy fanlar bo'limi
bo'yicha yil tadqiqotchisi deb e'tirof etilgan. Olimlarimiz Comstage'ning eng yaxshi ilmiy maqola xalqaro mukofotini ham qo'lga kiritishgan. Bunda yutuqlar shubhasiz davlatimiz rahbarining ilm fanga qaratayotgan e'tibori, g'amxo'rligi mahsulidir. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Temuriylar tarixi davlat muzeyida ham keyingi 5-6 yil ichida juda katta bir o'zgarishlar, islohotlar amalga oshirildi. Albatta bu islohotlar muzeyshunoslik yo'nalishida bo'lsa, ikkinchi tomonda esa Temuriylar davri tarixini o'rganish, uni tadqiq etish, keng targ'ib etish masalalarida katta bir ilmiy izlanishlar amalga oshirildi. Xususan Temuriylar tarixi davlat muzeyi bu nafaqat bu muzey balki Amir Temur va Temuriylar davri madaniyati, san'atini, tarixini o'rganuvchi bir ilmiy markaz ham hisoblanadi. Bu yerda juda ko'plab ilmiy konferensiyalar, xalqaro, respublika miqyosidagi konferensiyalar o'tkazib turiladi. Shu bilan birga aytishimiz mumkin, mana misol tariqasida keltiradigan bo'lsak, 2018 yilda Temuriy Malika Gafarshod begimni hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan katta bir xalqaro konferensiya tashkil etildi. Bu xalqaro simpozimda o'sha afg'onistonlik olimlar, temurshunos olimlar va o'zbekistonlik olimlar ishtirok etib, Temuriylar davri tarixi, o'sha davr iqtisodi, siyosati, xususan Temuriy malikalarini davlat boshqaruvidagi tutgan o'rni, roli kabi masalalar muhokama qilindi. Shu bilan birga 2019 yilda Fransiyadagi Temuriylar tarixi va san'atini o'rganish uyushmasining 30 yilligi munosabati bilan Temuriylar tarixi davlat muzeyida juda katta bir xalqaro konferensiya tashkil etildi. Bu ham bo'lsa Amir Temur va Temuriylar davrida ilm-fan va madaniyatni o'rganishga, uni o'sha davrdagi rivoji, ikkinchi renessans masalalari bo'yicha butun dunyodan, xususan Fransiyadan olimlar tashrif buyurdi. Bunday konferensiyalarni tashkil etish nimalarni beradi? Ya'ni mana keyingi islohotlar shuni ko'rsatmoqdaki, O'zbekistonda olib borilayotgan tadqiqotlar bilan chet elliklarni tanishtirish. Shu bilan birga chet elda Amir Temur va Temuriylar davri tarixi bilan shug'ullanayotgan olimlarni tadqiqotlari, u tadqiqotlar natijalarini o'zbek olimlari bilan yaqindan tanishda bunday xalqaro konferensiyalarni o'tkazish alohida ahamiyat kasb etadi va Temuriylar muzeyida bunday konferensiyalarni, anjumanlarni doimiy o'tkazish an'anaga aylangan. Mana bu yil ham Sohibqiron Amir Temur tavalludini 686 yilligi munosabati bilan bu joyda Amir Temur davri tarixiga bag'ishlangan katta bir anjuman tashkil etildi. Bu anjumanda o'sha Rossiyadan, Polshadan va Qirg'iziston va boshqa davlatlardan olimlar tashrif buyurib, o'zlarini ma'ruzalari bilan qatnashdi. Bu ham bo'lsa, keyingi davrda shu Temuriylar davri tarixini manbashunoslik asosida o'rganishga katta bir imkoniyatlar ochib berilganligi. Shu bilan birga chet elda saqlanayotgan manbalardagi ma'lumotlarni ham tahlil etish, qiyosiy tahlil etish va ularni o'rganishga ham keng yo'l ochilganligidan dalolat beradi. Mamlakatimizda fanga, ta'limga, madaniyatga, umuman ijtimoiy sohaga juda katta bir e'tibor berilyapti va bu e'tiborni natijalari bugun hammamiz ko'zimiz o'ngida prezidentimiz rahbarligida o'sha O'zbekistonda fanni va olimlarning nufuzini juda ham pastga tushib ketganligidan juda ham katta qayg'urish bilan qilgan chora-tadbirlar natijasida mana bugun shu darajaga kelindi. Bundan 6 yil, 7 yil ilgari olimni nufuzi, olimni martabasi juda ham ancha o'zini yo'qotgandi. Va bugun dangal aytish kerak, bugun yoshlarni fanga kirib ketish kelishi, doktoranturalar, magistratura oliy ta'limdagi hokazo bo'limlarga ham yoshlar oqib kelyaptiki, ertaga albatta shu olim bo'lish, fanni u yoki bu sohasida muayyan bir ish qilish maqsadini juda katta bir ko'ngliga tugib kelyapti va shuning natijasida bugungi o'zbek fani juda rivojlangan, dunyoda juda ko'p fan sohalari bo'yicha boshqa mamlakatlardagi fan sohalari bilan bellasha biladigan o'ziga xos bir fan yuzaga keldi va bu fanni taraqqiyoti hali kelajagi Xudo xolasa juda ham porloq, ko'p hali ishlar qilinadi. Endi mamlakatdagi bu o'zgarishlar, mamlakatdagi bu islohotlar
biron bir sohani chetda bu tepgani yo'q. Men alohida yana qaytaman, shu fanni, fan sohasidagi islohotlarni o'zida qanchadan qancha muvaffaqiyatlarga erishilyapti. Ilgari fanni o'sha aytganimdek nufuzi past bo'lganligi uchun bo'lsa kerak, akademiya tarkibidagi juda ko'p institutlar u yoki bu boshqa soha tarmoqqa o'tkazilib, akademiya tarkibidagi fanlar akademiyasi tarkibidagi institutlar soni bir 20 nari berishda bo'lib qolgandi. Bugun 37 ta atrofida ilmiy tadqiqot muassasalari juda ham barakali faoliyat ko'rsatyapti. Endi aytish kerakki, umuman millatni millat sifatida, xalqni xalq sifatida, ma'naviy dunyosini boyishida va shu millatni millat sifatida mustahkam bir mavqega, mustahkam bir ahamiyatga ega bo'ladigan bo'lishi uchun albatta uning tili, adabiyoti, og'zaki ijodi o'rganilishi va xalqqa yanada yaqinlashtirilishi kerak. Bugun mamlakatimizda prezidentimiz rahbarligida shu til siyosati, davlat tili siyosati, adabiyot bilan bog'liq bo'lgan madaniy siyosat, adabiy siyosat juda ko'plab tadbirlar, choralar natijasida misli ko'rilmagan darajada, masalan, o'zini taraqqiyot yo'llarini juda ham chiroyli shaklda topdi. Hozirgi vaqtda qo'lyozmalar xazinasida 26 ming jildga yaqin qo'lyozma saqlanmoqda. Tosh bosma va nashr etilgan kitoblarning umumiy soni 40 ming jildga yaqin. Ular O'rta Osiyo, Sharq mamlakatlari, Arab davlatlari, Afg'oniston, Pokiston, Turkiya, Xitoy, Eron, Hindiston tarixini o'rganishda o'ta muhim ahamiyat kasb etadi. Shuningdek, institutning qo'lyozmalar xazinasida 10 mingga yaqin tarixiy hujjatlar ham saqlanadi. Buni natijasida mana yana bir narsani aytishimiz mumkin. Biz yuqorida aytib o'tdik, Temuriylar tarixi davlat muzeyi bu ilmiy markaz ham hisoblanadi. Bizda juda ko'plab kitoblar nashr etib boriladi. Xususan 2017-yilda Temuriylar tarixi davlat muzeyi Durdonalari nomli katalog dunyo yuzini ko'rdi. Bu o'zbek, rus va ingliz tillarida chop etildi. Bunda asosan shu muzeyda saqlanayotgan noyob ashyolarni suratlari, ularni o'sha tarixi, qisqacha tarixlari 3 tilda berildi. Yana shuni aytib o'tishimiz kerak, biz Fanlar akademiyasi tizimida faoliyat yurituvchi muzey bo'lganligimiz sababli bu yerda ilmiy grantlar asosida ham tadqiqotlar olib boriladi va bu tadqiqotlar natijasida bir qator monografik plandagi nashrlar ham amalga oshirildi. Xususan Temuriylar davri tarixiy geografiyasi bo'yicha, shu bilan birga G'iyosiddin Naqqoshning Xitoy safari kundaligi 3 tilda o'zbek, rus, ingliz tillarida nashr etildi. Va boshqa juda ko'plab olimlarimizning asarlari hozirgi kungacha nashr etib kelinmoqda. Yana bir quvonarli hol shundan bo'ldiki, biz keyingi yillarda muzeyda muzey ilmiy xodimlari tomonidan amalga oshirilgan tadqiqotlar natijasida Amir Temur bibliografiya birinchi kitob nashr etishga muvaffaq bo'ldik. Bunda o'sha Temur va Temuriylar endi birinchi kitobni nomlangani shundan iboratki, faqatgina hozircha Amir Temur tarixi bilan bog'liq bo'lgan butun dunyodagi, xususan o'sha Amerika yoki bo'lmasam Yevropa davlatlari, Osiyo davlatlari va boshqa hududlardagi olimlarni ilmiy izlanishlari natijalarini shu bibliografik planda berishga harakat qildik. Bundan tashqari, fanlar akademiyalari, chet davlatlarning ilmiy tadqiqot tashkilotlari va fondlari bilan xalqaro hamkorlikni amalga oshirib, xalqaro ilmiy forum va anjumanlarni tashkil etish, o'tkazishda doimiy qatnashmoqda. Bir so'z bilan aytganda, sohada bahs va munozaralar, ilmiy tortishuvlar, yangicha yondashuvlar kelajak ilmiy taraqqiyotining asosiga aylanadi. Hozirgi kunda bosqichma-bosqich shu uskunalar kela boshlandi va buni natijasini yana yaqqol misolni aytmoqchimanki, O'zbekistonda mana 2020-yildan boshlab koronavirus kasalligi kirib keldi. Va mana shu kasallikni o'rganish ehtiyoji tug'ildi. Butun dunyo olimlari qilgan kabi o'zbek olimlariga ham shunaqa ehtiyoj tug'ildi va shunaqangi yaxshi uskunalarimiz borligi uchun O'zbekistonda tarqalgan koronavirusni shtammlarini aniqlash imkoniyatiga ega bo'ldik. Ilgari bizda raqobat bo'lmasdi olimlarni tanlab olishda. Hozirgi kunda juda ham katta raqobat bor. Ular bilim darajasi, til bilish darajasi hamma parametrlarga qarab keyin shulardan tanlab olish imkoniyati bo'ladi.
ve judayam odamni xursand qiladigan narsa, ilgari til biladigan yoshlar judayam sanoqli bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda kelayotgan yoshlarda judayam deyarli hammasi ingliz tilida, hech bo'lmaganda ingliz tilida bemalol gaplashadi. Fanda shunaqa tendensiya bor, til bilmasangiz rivojlanish qiyin. Chunki qilgan ishlaringizni dunyoda ko'rsatish uchun ham ilmiy maqolalar qilish uchun ham til bilish kerak. Shuning uchun ham hozirgi kundagi yoshlarimizni til bilishi juda ham muhim hisoblanadi. Xalqaro matematik jamiyatga to'laqonli a'zo bo'ldik. Uni a'zo bo'lganda uni hali to'lovlari bor. O'shalar ham demak institutni puldan to'lab, ya'ni shunga qurbimiz yetyapti. Davlat shunga bizga yordam beradi. Ya'ni o'sha jamg'armamizning hisobidan. Undan tashqari olimlarimiz, yoshlarimiz nafaqat O'zbekistonda, butun chet elning yaxshi-yaxshi jurnallarida maqolalarni chop etadi. Masalan, Scopus bazasi deyiladi. O'zim butun olimning ilmiy faoliyati Scopus bazasida chiqarilgan maqolalar bilan hisoblanadi. Bizning institutimiz bir yılda 200 tadan ko'p maqolani Scopus bazada chop etadi. Bular hammasi bizga berilayotgan imkoniyatlar va yoshlarimiz shuni imkoniyatlardan foydalanyapti. Dar haqiqat, Fanlar Akademiyasida amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqotlarni samarali boshqarish va muvofiqlashtirish hamda davlatning intellektual, ijtimoiy, iqtisodiy va ma'naviy ma'rifiy salohiyatini oshirishga xizmat qiladigan fan yutuqlari va ilmiy hajmdor texnologiyalarni joriy etish borasida tinimsiz izlanishlar olib bormoqda. Demak, kelajak sari tashlanayotgan har bir odim buyuk maqsadlar, ezgu istaklar uchun, inson omilini yuksaltirish uchun xizmat qilishi bugun hech kimga sir emas. Chunki talablar yuqori, maqsadlar aniq, dunyo taraqqiyotining muhim bo'g'iniga aylanish imkoniyatlari cheksiz. Qadr topgan, qadrlangan millat borki, dunyo tamaddunida o'z o'rniga, o'z ovoziga ega bo'lgan. Biz bugun ana shunday istaklar va maqsadlar bilan odimlayotgan kam sonli davlatlardan biri ekanligimizga shubha yo'q.